Sizler tanıştırıp otemen, bu bana şu bize hazır bir sizde, bana Kumar Şahı davalatken, cümletken basit, bana şu Akaş Klinikası'nı, yani Hindistan'da nüfuslu bugün Akaş Klinikası'nı vakilleri, yani Özbekistan'daki vakilleri, Janob Ankit, Hande Mirjahon. Xullas, yaqin kunlarda Umarjonning sog'ligi yana ham yaxshi tiklanadi. Nasib bo'lsa O'zbekistonga sog'lom holatda qaytadilar. O'zi Mr. Ankit kim? Bu Akash klinikasida nima faoliyat ko'rsatadi? O'rtada yana Mr. Ankit aytdilarki, siz haqingizda bu yo siz bilan Dilmurod aka bilan shu Andijondan xolis klinikasida uchrashganmiz. Juda yaxshi, energetik, optimist, harakatchan inson, ko'p insonlarga yordami tekkan. Sizga yana bitta imkoniyat, operatsiya jarayonini ham ko'rish imkoniyatini berar ekan. 93. 27. 27 yoshda bo'ldim. Andijonning 40. What? 40. Yana boshqa klinikalar ham bor. Mana Akash bor, Forbes bor, Max bor. Aynan mana shu klinikalar bilan hamkorlikda ishlaymiz. He's waiting for him. Dr. Nagesh wants to meet him. Dr. Nagesh siz bilan uchrashmoqchi ekanlar, sizni kutyapti ekanlar Hindistonda. Dr. Nagesh, kuting. Men boraman. Siz ishingizni juda ustalik bilan, mahorat bilan amalga oshiryapsiz ekan. Sizni ishingizni qo'llab-quvvatlayapti. Dünyanın barcha mamlakatlariga bizning filiallardan avia chiptalar sotib olishingiz mumkin. Endi bizda konsalting xizmati ham bor. Koreya sizni kutmoqda. Aziz do'stlar, endilikda bizda masofadan turib onlayn xizmatlar ham mavjud. Barcha xizmatlarimizni onlayn to'lov qilib xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, hurmatli obunachilar, barchalarga yana bir bor assalomu alaykum. Azizlar, biz mana güzel Farg'onada biz. Bugün mana Aziya gastinitsasi, bu mana shu bizning Farg'onada nufuzli bo'lgan gastinitsalarimizdan biri. Bugün bu gastinitsaga qadrli mehmonlarimiz tashrif buyurgan, ya'ni Hindistonlik shu Mr. Ankit hamda Mirjaxonim tashrif buyurib kelganlar. Ankit do'stim bilan bugun ko'rishamiz. Hali telefonlashib qolgandik. Shunaqa Aziya gastinitsasida turibman, keyin ko'rishaylik deb iltimos qilgandi. Nima deysiz? Bilmayman aka. Shuning uchun hozir kiramizda hamda ozgina shu Mr. Ankit bilan suhbat qurishga harakat qilamiz. Sizlarga qiziqarli bo'ladi deb o'ylayman. Aynan Umar Shoh masalasi bo'yicha ham gaplashamiz. Sizlar kuzatishda davom eting. Xo'p, azizlar, bu Aziya gastinitsasi juda ham chiroyli. Juda ham chiroyli gastinitsa biz Farg'onada joylashgan gastinitsamiz. Hamma yo'llar mana har bir kelgan mehmonlarni shunaqangi chiroyli tarzda kutib oladi. Bu mana shu dam olib o'tiradigan joylari, daz bu yerda fortepianolargacha bor ekan gastinitsamiz. Juda ham chiroyli tarzda, albatta did bilan qurilgan. Hop, aynan mana do'stlarimiz Mr. Ankit hamda Mirjaxonim o'zlari. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Rahmat. Hurmatli aziz yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, tanishtirib o'taman. Bu mana shu biz hozir sizda mana Kumar Shohni davolatgan, jo'natgan bo'lsak, mana shu Akash klinikasini, ya'ni Hindistonda nufuzli bo'lgan Akash klinikasini vakillari, ya'ni O'zbekistondagi vakillari Janob Ankit hamda Mirjaxonim. Namaste. Assalomu alaykum. Men to'g'risi kutmagandim. Farg'onada Mr. Ankitni uchrataman deb, aynan o'zlari telefon qildilar, tajriba qildilar. I have never supposed you to meet you with Ms. Nirja Anand and Mr. Ankit in Fergana directly. Men ham hech ham o'ylamagandim. Boshim osmonga yetdi. I'm really respect, I'm really appreciate to meet you, both of you. You do, and I think it's God's plan only.
It's a pleasure to meet you again here in Uzbekistan. Очень приятно еще раз встретиться в Фергане. Thank you very much. Ben Nerja Hanım'la telefon orkali kub mülakatta bulunuyorum. Lekin bana bugün birinci uçuraşımız götürüldü. Bütün Özbek halkı aynen bana şu Akaş Klinikası'ndan kursan. Sababını dinlendirme. Aydınlıktas. Full Republic of Uzbekistan, all people really respect and they are all of them patient satisfied from the treatment from Akaş Healthcare Hospital. Thank you. Diyelim ki bana bütün dünyanın yoqim to'yga aylangan mana Umar Shoh ukamizni 14 yillik mana shu orzularini amalga oshirishda mana shu Akash klinikasi yaqindan yordam berganiga katta rahmatim. All not only the Umar Shoh, Umar Jan's family and all the citizens, all the people from the Uzbekistan to thanks for Akash Healthcare because that for working and the surgery was a dream from the Umar Jan. He's doing fine now, and I think within the next few days his wound will also completely heal. Mm-hmm. And we are expecting him to be back in Uzbekistan mm-hmm. in the next 7 to 8 days, I think. Xudo xolasi yaqin kunlarda Umarjonning sog'ligi yana ham yaxshi tiklanadi. Nasib bo'lsa O'zbekistonga sog'lom holatda qaytadi. Aynan kecha Akash gastinitsasidan bizga videolar kelib tushdi, yordik hozirgi kunda. Umar Shohga mana xabarlaring bor, shu suv tezroq tortilib chiqib ketish uchun apparat ulab qo'yishdi. Shuni ham aytib o'tsangiz, qanaqa apparat u? That was inside of the body, some of the water, type of the water, fluid. And they put the tuba of the body fat. The body fat value in this part was really high. So because when you operate, the body fat also melts at the same time. So it keeps on producing liquid. So that's why that fluid is there. There is no infection. There is no problem. Mm-hmm. It's natural to obviously have that liquid, and it will also. It will heal. It will heal very soon. In a few days, in 2-3 weeks, it will be fine. And you need not worry. And we are glad to be of help to everyone who needs help here. Umarjonni shu tanasida to'plangan bo'lsa, sog'ligini boshqa nimalarga ta'siri yo'q bu, ya'ni odatiy holat hisoblanadi. Xudo xohlasa, shu ulab qo'yilgan truba shu tanasidagi qo'shimcha suvlarni chiqarib yuboradi. U tanasiga hech qanday zarari yo'q ekan. Hozir xavf demak? Yo'q, xavf yo'q. Bemalol ko'ngilni to'qisa bo'lar ekan. Kelgan ko'pchilik qiziqyapti. Men aynan aeroportda Mr. Ankit bilan ko'rishganman. Bundan 1 yil oldimikin, 1.5 yil oldin Andijon viloyatida shu xolis klinikasida birga ko'rishganmiz Ankit bilan. O'zi Mr. Ankit kim? И у Акаш клиникасида нима фаолият ko'rsatadi? For directly Mr. Joseph Ankit, who is and what type of the what's his specialty employee of the Akash Healthcare? The hospital. I will introduce myself again. My name is Ankit Joseph, and I am a senior manager for international patient services here in Uzbekistan. So whatever services we offer to all the international guests from Uzbekistan specifically who travel to Akash, we take care of everything. Ma'am is the vice president. She's heading the international department here in Uzbekistan and other CIS countries also, like Tajikistan, Kazakhstan, Turkmenistan. Apart from that, I have been working with Akash for the past four and a half years now. And I think we met in a college clinic almost 2 years back with him. And it has always been a pleasure seeing his face. He is always a very energetic person. He has always been like this. It is not like he's a new person now. He's always been the same. And right now, our today we came to Fargana to speak to our old patients who we have already treated. We actually like to go and visit patients who have come back. And also to inform people in the valley that our doctors are coming to the valley, to Namangan on 25th, 26th and 27th of February. Orthopedic, neurosurgery, oncology, then there is a gastroenterology and a urologist. Great. Mr. Joseph Ankit o'zi asli Akash klinikasi O'zbekistondagi filialini xalqaro ishlar bo'limi
bosh rahbar hisoblanadi. Ularning asosiy vazifasi O'zbekistondagi bemorlarni xalqaro ravishda shu Akash klinikasiga yuborishdan, ularning sog'ligidan va u yerda yashash hamma umumiy ularning xavfsizligini ta'minlovchi shaxs hisoblanadi. O'rtada yana Misner Jahonim haqida ozgina ma'lumot berib ketdilar. Misner Jahonim nafaqat O'zbekistonda, mustaqil davlatlar hamdo'stligiga kiruvchi ushbu davlatlardan ham yordamga, ha, shu shotdan bo'lgan patientlarga ham yordam kerak bo'lsa, bu ishlar bo'yicha faoliyat olib boruvchi shaxs hisoblanadi. O'rtada yana Mr. Ankit aytdilarki, siz haqingizda, siz bilan Dilmurod aka bilan shu Andijonda ham xolis klinikasida uchrashganmiz. Juda yaxshi, energetik, optimist, harakatchan inson, ko'p insonlarga yordami tekkan, juda ham xursandman tanishganimdan, faoliyatlariga rivojlar tilayman dedi. Va gaplarning so'ngida Xudo xohlasa fevral 26-27 fevral kunlari Hindistondan yana vrachlarimiz keladi. Namangan shahriga Saydan aka nasib bo'lsa, xohlovchilar bo'lsa, kimgadir yordam kerak bo'lsa, bemalol kelib uchrashib, konsultatsiyalar olib ketishlari mumkin dedi. Va yana shu bilan qo'shimcha ravishda shu bizdan kelgan, Hindistondan kelgan vrachlarimizda qanaqa yordam kerak bo'lsa, hammasiga yordam qilaman dedilar. Xudo xohlasa. O'zlari qachon Hindistonga bormoqchilar? When you have planned to travel again in India, when you want to go back? Hindistonga hozir borish rejam yo'q, borishga xohisham yo'q deyapti. Dilmurod aka will travel. So he will not feel that I am not there or she is not there. Our people will be there to pick him up whenever he wants to go to the road. And team, I think our team will be there at the hospital and they will pick you up from whichever place you want. Our team will be there with you all the time. They will show you the hospital. They will introduce you to all the doctors. Tushundim, men hozir ancha inglizchani tushunib qolibman. Hamma narsa bilan Xudo ta'minlaymiz deyaptilar. Akash klinikasi hamma narsaga ruxsat beradilar. Xudo xohlasa sizni qo'llab-quvvatlab yordam beradilar. Спасибо. In fact, operation theater and all those things he should see. All the radiology services, MRI, CT and the operation theaters also. All specialties have separate operation theaters. He can go check them out. Sizga yana bitta imkoniyat, operatsiya jarayonini ham ko'rish imkoniyatini berar ekan. Xudo xohlasa. O'zbek blogerlarining ichida sensatsiyasi bo'ladi. Bu hali bunaqasi bo'lmagan. Mana Xudo xohlasa mana ruxsatlarni beryaptilar. Hali o'zbek blogerlari ichida Hindiston davlatida turib to'g'ridan to'g'ri operatsiya jarayonini hali hech kim chiqarmagan. Xudo xohlasa mana shu holatga ham mana ruxsat berishyapti. Alloh rozi bo'lsin. Lekin juda ham zo'r yigit. Men bitta narsaga qiziqaman. Ankit o'zi nechinchi yil tug'ilgan? How old are you, Ankit aka? How do you say 31? 31. 31. 31. 31 yoshdalar. Yeah. 90-chi. I'm younger than him. Men nechiga o'xshayman? 27. 27? Egrimayetti. 27 yoshda bo'ldi. Andijonning sog'isi 40. What? 40. 40. 40. 40. No. 84. Не похож? He looks younger than me. I thought he is younger than me. Ankita ko'rlarlarki, siz yoshingiz bulardan kichkinaroq. Да нет, я 84 год рождения. 84 years old. 6 years older than me. I didn't know that. Xudo xohlasa 8-chi kuni hurmatli yurtdoshlar, we will be at the airport when he goes. Borib bizni birdan bir maqsadimiz bitta, mana shunaqangi yaxshi insonlar bilan hamkorlik qilib, mana shu O'zbekistonda og'ir bo'lib yotgan bemorlarimizni aynan mana shu Hindiston davlatiga olib borib, o'sha malakali bo'lgan mutaxassis, nafaqat Akash klinikasi, qolaversa bundan tashqari yana boshqa klinikalar ham bor. Mana Akash bor, Fortis bor, Max bor. Aynan mana shu klinikalar bilan hamkorlikda ishlaymiz. İnşallah mana shu O'zbekistonga bu doktorlarimizni olib kelib, shu O'zbekistonda qiynalib turgan bemorlarimizga mana shu bepul konsultatsiyalarni ham tashkil qilishdi. İnşallah yo'lga qo'yish maqsadida men safarga chiqib ketyapman. Xudo xolasa mana natijalarni ko'rdilaring, Akash klinikasining birinchi natijasi mana Umar Shoh juda ham chiroyli operatsiyadan chiqdi. Ikkinchisi Fatimaxon. Buni aytdi, katta malik. Uzi operatsiya
Я видео тоже поставил на YouTube с доктором, как звать доктора? Нагеш Чандра сам интервью дал нашим переводчикам, вот история есть, там Мадина есть. He is waiting for him. Доктор Нагеш wants to meet him. Доктор Нагеш, сіз білан чурашмақ текелі, сіз күтеп дегенлі Хиндистанда. Доктор Нагеш, күтін. Мен барама. Аз қалды, 6 күннен кейін еті барама, Құда қаласа. Үзлайын қалесілер, саммитке. Как Фаргона? Фаргона яқты ме, яқы ме? Диди лай Фаргона? Бұ, төртінші марат па болшылар Хиндистан? Фаргона. You have been four times, but you have never been my home, like a guest. He has never called me. Чүнкі сіз ішкі қаша зіл фоқыма гене кәнсі, тәкіл фоқыма кәнсі, ұшы сабақ ме? Ма, ұшы сабақ ме? Ма, ұшы сабақ ме? Ма, ұшы Anything that walks, I eat. She is a vegetarian. Take a Did you like Fergana meals? I have only seen Emirates Cafe. Otherwise, I only come and we just go to hospitals. We just meet go to hospitals, meet doctors. Patients and, are patients. And we go and eat lunch at Emirates Cafe. Emirates this Cafe. This time, we will see maybe more places. Bizlar vrachlar bilan bir ikkita nimalarga bordik gospitallarga, kasalxonalarga va Emirates degan joyga bordik. Shu yerda ovqatlar juda yoqdi. Ha, Emiratda. Keyin Akit bilan gaplashganda Namanganda patsientlar bor, Namanganga o'taman deydi. Namanganda safarlar qanaqa? Namanganda ham juda yaxshi bo'ldi. Bizlar Hindiston operatsiya bo'lib kelgan kasallarimiz. Hozir Marg'ilonda ham. Ha, o'tgan safar Farg'onada vrachlarimiz O'zbekistonga kelganda Farg'ona shahrida shu yerda operatsiya bo'lgan, 3 ta operatsiya. Specialist was orthopedic. Sohasi shu ortopediya bilan bor. Operatsiyani vrachimiz amalga oshirib ketganlar. Bu yerga kelishlaridan maqsad Hindistonda operatsiya bo'lib kelgan, bu yerda o'z O'zbekistonda operatsiya bo'lib kelgan bemorlarni ko'rib, ularning hol-ahvol so'rab, shu sababli kelgan ikkalalari ham. Assalomu alaykum. Mana ko'ryapsizlar, Aziya gastinitsasi tomonidan mana olam bular mana men ko'pincha buni Chukapina deyman. Chukapina deydi. Azizxon, ya'ni Aziz Media kanali. Katta rahmat aka, salomat bo'linglar. Endi Nezihaxonim haqida qisqacha ma'lumot beraman. Men endi ko'rib turibman, juda ham chiroyli. Juda ham go'zalsiz. You are very beautiful. Nezihaxon, he said. You are very beautiful. Can you introduce about yourself a little bit? No, but it's a beautiful country, beautiful people. Juda chiroyli mamlakat va juda chiroyli odamlar, insonlari juda mehribon. Kelgan bir narsa, u dinidan, irqidan qat'i nazar, ayolning puliga bo'lmaydi. For it depends on which is your religion, without your religion, without your nation, you are really beautiful. Religion does not play a role. Yes, but the people with good heart, which matters the most. Inson irqidan millatidan tashqari farq yo'q. Qanaqa millat sohibi bo'lsin, qanaqa el sohibi bo'lsin, eng avvalo inson yuragidan chiroyli bo'lsa, mehribon bo'lsa, go'zal bo'ladi. Endi biz Ankit yaxshi biladiz. Bizi, lekin Nezihaxonim bu darajada bizni faoliyatimiz bilan. Shuning uchun men o'zimizni faoliyatimiz bilan qisqacha Nezihaxonimni tanishtirib o'tmoqchiman. Bizning asosiy faoliyat shundan iboratki, shu u qayerda bo'lishdan qat'i nazar, xoh o'zbek bo'lsin, xoh qirg'iz bo'lsin, xoh tojik bo'lsin, u xoh turkman bo'lsin, xoh chechen bo'lsin, farqi yo'q. Qiynalib qolgan shu muhtoj qolgan bemorlarga, o'ta og'ir bemorlarga qo'ldan kelgancha shu yordam qilib, xolisona Alloh yo'lida oborib, shularni davolatib, yana hayotga qaytarish maqsadini They are the first aim, whatever in Uzbekistan, Tajikistan, Kyrgyzstan, any country that near to Uzbekistan, who needs the help from that person and we will support them, we will help them fully. Yes, we know that you are also helping and we are with you and we need your support in every possible way that you can support us, we will be thankful to you
and we will also support you to give all the services possible of all the good doctors possibly here in Uzbekistan. As many times as we can invite our doctors, we will invite, and we will treat the patients siz qilayotgan ishlaringizni hammasi xabardorman deyapsiz. Ishlaringizni ham qo'llab-quvvatlayman. Siz ham insonlarga yordam beryapsiz. Bizlar ham insonlarga yordam beryapmiz qo'limizdan kelgancha. Agar biz tarafdan qanaqadir yordamlar kerak bo'lsa, xudo xohlasa qaysi vrachimiz bo'lsa ham shu O'zbekistonga taklif qilib, ularni chaqirtirib, shu bemorlar uchun yordam kerak bo'lgan bemorlar uchun shu servis xizmatlari bilan ta'minlab berishga harakat qilamiz deyaptilar. Best work possible, spreading the word amongst the people who need medical services. Siz ishingizni juda ustalik bilan, mahorat bilan amalga oshiryapsiz ekan, sizni ishingizni qo'llab-quvvatlayapti. Xudo xolasa shu maqsadim ham shu borib nafaqat kasallar Hindistonga borgandan keyin kasallar, balki ana shu Hindiston madaniyatini ham shu When he will travel to India, he will show all the tradition. Also, he will want to make some videos of all the tradition, local people, their life, lifestyle. Because Hindiston, haqiqatda tan olish kerak, meditsina bo'yicha hozir judayam ilgarilab ketgan. Oldingi qatorlarda turadi. Nafaqat u Hindistonda meditsinasi, balki madaniyati ham insonlar uchun juda qiziq. In India, that country, the most popular, which is a field medicine around the world. I'm really respect for the medicine field. For himself, and also not only medical treatments or medical the field, and also other type of the sectors on life, their tradition on national deck natural, that's also really interested. Yes, not only medically fully developed, medicine is fully developed, but also we are rich, we are culturally also rich, and we have old relations with Uzbekistan. We all know this Bobur. Bobur opog'imiz bo'ladi. So this time when you go to India, I invite you to visit my house also. Siz bizlar O'zbek-Hindiston o'rtasida misol ko'plab, nafaqat hozir, tarixda ko'plab aloqalarimiz bo'lgan, madaniy taraflama, faqat shu tibbiyot sohasimiz, boshqa sohalarda ham albatta ko'plab yutuqlarga erishgan insonlar bor. Shu qatorda mana bobomiz Zahiriddin Muhammad Boburda aytib o'tdilar. Xudo xohlasa Hindistonga borsangiz, o'zlarining uylariga taklif qilyaptilar mehmonga. Thank you very much. Menga bitta narsa kerak, shu Ankitni ikkita zo'r sho'x o'rtog'i kerak. Ayting. Sho'x, Ankitdagi Mr. Joseph Ankit, Mr. Dilmurod needs your the best who is your close friends from India. Your close friends, he needs your close friends from India. They will all be there, and in fact most of the people in the hospital are waiting for him. So whatever he wants, whenever he is flying, I know it's the 8th of February, we will meet at the airport, and there I will give him some contact numbers. There are already people who are going to show him around, not just the hospital but also around Delhi. So we need his time. I know he will be very busy with a lot of people, a lot of people, not just in Akash, other people in Delhi are also waiting for him. Yes, but whenever he has time, he has to inform these people who will always be at his service. There is no problem. Siz bilan xudo xohlasa Hindistonga uchayotganingiz aeroportga borar ekanlar o'zi sizni kuzatib borishga. Xudo xohlasa shu nafaqat Hindistonni, shu o'z klinikadan tashqari butun Dehlida o'zlarini shu o'rtoqlarini sizga hamma kontakt nomerlarini berar ekan, ular bilan bog'lanib Hindistonda qanaqa yordam kerak bo'lsa o'zlari yordam qilar ekan. Menga aytyapman, hali qiziqroq bo'lish uchun shoh shohlari kerakda, u maktabda o'qitgan o'rtoqlari kerak manga, haligi institutda yo klinikada ishlaydigan emas, o'sha maktab davrida shu yashaydigan joyini to'liq biladigan shu yoshlikdagi o'rtoqlari kerak. My school friends are not in Delhi. Lekin maktabda birga o'qigan o'rtoqlari Dehli shahrida emas ekan. Grown up in different cities, but my college was in Delhi. Mr. Joseph Ankit Hindistonda, ya'ni aynan Dehli shahrida emas, boshqa shaharlarda bo'lib yashab kelganlik sababli bitta Dehli shahrida bo'lmaganligi uchun maktab o'rtoqlari ham har joydan har xil ekan. But my university friends are there, so he will be. Lekin universitetlardagi o'rtoqlari albatta sizga yordam beradi. They cannot fight from They cannot fight. Sizga haligi forward.
Niye? Sen ne kadar? Hazır. Bir vazara var ki. Ha. Bir vazara da bizki çengel zorlar gerekiyor, değil mi? Det sinema virend zara, this is a popular cinema full in the world, and Mr. Dilmurat is like this boy, very fight, who can fight? There are friends who can fight also if he wants, but. Dostlar, u yerdagi shu sizga beradigan kontakt nomerini beradigan dostlar bemalol o'sha ishlarni ham qila olar ekan. Rahmat. Thank you. We will introduce you to a lot of people there, not only boys, but all types. Boys and girls over there. You can meet everyone over there. Xudo xohlasa Hindistonga borganingizda bitta shu faqat ketayotgan do'stlar emas, boshqa insonlar bilan ham ularga siz boradingiz. Boshqa insonlarga ma'lumot berar ekanlar, ularga yetkazar ekanlar, shu inson O'zbekistondan kelyapti deb. Xudo xohlasa. He just has to not just go to hospitals, he has to go to Red Fort, he has to go to Old Delhi. Yes, Qutub Minar. Qutub Minar, there is Lotus Temple, Humayun's Tomb. These are the places he has to go in Delhi. Delhi is a very, like, historically, it's a very rich, it has a very rich heritage. I mean, there are so many things he has to see with his own eyes. Historical heritage, yeah, in India. Yeah. Hindistonning Dehlida juda ko'p tarixiy obidalar bor deyapti. Hozir nomlarini sanab o'tdi 3-4ta. O'sha yerlarga ham xudo xohlasa boradilar. Mana misol bu yoqda kutib oladigan insonlarimiz, bizni o'sha yaqindan shu Hindiston madaniyati bilan tanishtiradigan insonlarimiz bor, kutib oladigan insonlarimiz ham bor, lekin men aynan mana shu qanaqadir bu anketni yaqin insonimdek ko'rib qolganman-da. Boshqalar bilmadim. Yeminni ankit qanaqadir menga yuragimga yaqin inson. Samimiy qabul qilaman. Yeminni ankit. Great. In India, a lot of people waiting Mr. Dilmurat Jan in the airport from the full Delhi, that city. But Mr. Dilmurat Jan really appreciate, really likes Mr. Joseph Ankit. In that case, now he wants to start to work with him. That means a lot. Thank you very much. I mean, he has to, coming back to him going around, I know there are a lot of people who are waiting for him, but I want to suggest two people who he should go around with when he's off work. Okay. Maybe in the day he has work, but when the day is ending after 4 o'clock, whenever he has time, I will appoint two people who are going to take him around Delhi. Okay. And if he wants, there will be a translator with him, and he can go through the city, know the streets. Jama Masjid is there, he has to go eat there. It's very spicy, so I mean, he has to take care of that himself. Great. So I have two friends who will be there all the time with him. Aytayaptilarki, albatta bilaman va bu narsani avvaldan shu Mr. Dilmurat Hindistonda ko'p insonlar kutayotganligini, lekin tavsiya qilaman o'sha narsani amalga oshiraman. Ikkita inson bilan albatta uchrashishlari, ular bilan tanishishlari zarur deyaptilar. O'zi eng yaqin o'rtoqlariga shu maktabda o'qigansiz so'raganda, xudo xohlasa qachon kishi bo'sh vaqtlari bo'lsa, 4dan keyin bo'lsa bo'sh bo'lasizkan, shu vaqtlarda shu o'rtoqlari bilan uchrashib, ular bergan kontakt nomerlar bilan Dehli shahrini albatta aylanishlari shart, u odamlar bilan ko'p narsalarni o'rgatadi dedi. Ankit uchun ham aylandi. For Ankit aka, Mr. Dilmurat will travel for, yes, India. He has to, at least Delhi and nearby cities. Yeah. Whenever I know he will not have time. Yeah. Yes. It will be an issue for him because everyone is going to be. Bilaman, albatta sizda u yoqda Hindistonda ko'p insonlar kutadi, u yoqda ishingiz ko'p bo'ladi, u yoqga bu yoqga boradi, lekin albatta bu chanoqda vaqt ajratishlarini so'rab qolaman deyaptilar. По-моему, за месяц. Месяц? Месяц там был. Тогда мы вам покажем всю Индию. Ну, что его Индия? Так, Маса. А гарсис, что тебе надо было? Бутон Хандерсонда, куда холосы курсы там, он ляпты, лекин. Рахмат, что тебе это было? Next question is, where are we eating? Keyingi savolim, kechki payt bizlar qayerda ovqatlansak bo'ladi siz bilan birgalikda deb taklif qilaman. Hozir kamera o'chgandan keyin uni alohida aytamiz. Keyin anaqa kamera. Oxuni vlog, Yeminni Oxuni vlog kanali obunachilariga qanaqa gaplar bor? Actually, for this channel, have you got any greetings for people? I am a follower. I follow all the variants. They have 2-3 channels on TV.
I am a subscriber to all the channels. In fact, I think ma'am is also following. Even I am also following. And it's not just, he's right, it's not just about patients. I mean, he travels a lot throughout Uzbekistan. So I follow all the videos. It's also helping me with learning the language. I mean, I just try to hear them out, where they are. You learn not only about what you are doing, you learn about the country, about people, about your traditions. Which is actually promoting tourism in Uzbekistan, because it's very easy to know where he was 2 days ago. Aytibdi like shu Oxun vlogda hamma kanallarga a'zo bo'lgan ekan, kanallar ham ayniqsa ko'proq a'zo bo'lgan. Hindistondan borar ekan. Doimiy ravishda kuzatib borar ekan siz yangiliklaringizni. Bu qo'yadigan yangi videolaringiz hammasi nafaqat shu meditsina, kimgadir bemorlar haqida, shu bilan bir qatorda O'zbekistondagi shu turizm sohasi, oddiy yashaydigan shu oddiy insonlarning oddiy hayotlari, ularni hayot tarzlarini ham yoritib borasiz. Bu ham juda yaxshi, O'zbekistonda turizm sohasini ham rivojlantirish uchun katta hissangizni qo'shyapsiz. Shuni ham aytib o'tdilar bular. So tell him it's easy to know where he was 2 days ago, O'sha video orqali Mr. Dilmurod o'zimiz topa olmasak, videolar orqali qayerda yurganliklarini bilib olamiz deyapti. Rahmat. Yo'q, men haqimda gapirdilar. Men obunachilarga qanaqa gaplar bor degan edim, savolni berganim, chunki hozir mana Oxlu Vlog kanalini 200 mingdan oshiq podpischiga bordi. Shu insonlar ham ularni ko'rib turibdi. Shu insonlarga qanaqa gaplar. Oxlu Vlog subscribers the amount, you know, 200,000, and what's your personal opinions for the old people, full the Uzbekistan? Yes, I mean, as far as the people of Uzbekistan are concerned, I mean, I have been coming for 3 years. They're very similar to us traditionally. I think the way they think also, it's very very similar to the kind of family values we have. We wish them all the health. I hope they never need our services. I hope I go out of work. as far as the cities and smaller areas of the country are concerned, the government has done a great job with the country and the way it's developing. I mean, the roads, for example, the cleanliness, the way every city is clean, and the way they love eating food is also something which is very close, which brought me closer to them. All the kind of food you guys have, your weddings, for example, are very similar to, the energy of the wedding is very similar to Indian weddings. And rest, ma'am is also going to throw some light. Okay. O'zbekistondagi birinchi hamma insonlarga birinchi o'rinda hamma yaxshi tilaklarimni bildirib qolaman. Birinchi o'rinda hech kim og'rimasin, kasal bo'lmasin. Hech kim bizni ko'rsatayotgan xizmatlarimizga ilohim muhtoj bo'lmasin. Ishdan ham bo'shab ketay dedi. O'zbekistonda 1 yil 2 yil emas, bu inson mana aytdilar, o'zlari 3 yil, 3 yarim, 4 yildan ziyod O'zbekistonda yashaydi. O'zbekistonning ko'plab joylarida ham bo'lgan bu inson, qishloqlarida ham. Ayniqsa O'zbekiston bilan Hindistondagi bizlarning madaniyatlarimiz juda ko'plar o'xshash, oilaviy yashash turmush tarzimiz o'xshash. Shu qator O'zbekistonning eng yoqqani ko'chalar juda ozoda, toza, haqiqatan musaffoligiga tan beraman dedilar. Davlat ham juda yaxshi olib boradi ishlarini. Bu ishlarda omadlar, rivojlar tilayman, ishlarini qo'llab-quvvatlayman dedilar. Rahmat. Sog' bo'linglar. Mazmunli suhbat uchun katta loving, helpful, very supportive, and the way they love their children and the way they respect their parents, it's just great. It's good to see that in this age also there are such family values. Ajoyib. Ayniqsa O'zbekistonda bitta nimani yaxshi ko'raman, sevaman dedi, hurmat qilaman, oilalardagi ota-ona bilan bolalarni o'rtasidagi munosabatlar. Farzandlar ota-onasiga juda mehribon, farzandlar ham shu qatori ota-onalar ham farzandlarni tarbiyasi juda to'g'ri yo'lni tutadi. Shu yo'lda adashmasliklarini, ya'ni bizga vaqt kelsa chiroyli tarbiyalab berganliklari uchun ko'p insonlar, ular yuraklaridan yaxshi ko'radi insonlarni, yuraklaridan qo'llab-quvvatlaydi. To'liq tarjima qilib, onanikiki baribir chiroyli. You are completely beautiful, charming, honestly. Charming. Charming lady. Okay. Lekin onamni ketgan tarjimasi bo'lmasa kerak. Yo'q. Azizlar, tarjimasi yo'q so'zlarni chiqopamiz. Mazmunli suhbat uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Tanjonglaringiz sog' bo'lsin. Birinchi o'rinda sizlarga sog'liq tilayman. Hamisha mana shu boshlagan ishlaringiz
fakat rivojini bersin, fakat yutuqlar, yutuqlar, yutuqlar va natija fakat natija bo'lsin qilayotgan ishimiz. I'm really appreciate both of you, all of you in the Akash Healthcare, that hospital. Be healthy, be wealthy, be happy always. Take care. Thank you so much for spending your time with us. I wish you the same. Yeah, Hindistonda jigarim bu. Hindistondagi. Lekin men katta deb yurardim, mendan ancha yoshagan bu. Sen ham uylanganing? Yo'q. Do'stlar, kelin bo'lsa topaveringlar, ham ikki uylaymiz O'zbekistonda. Mr. Joseph Anket will marry from Uzbekistan. Yeah, I'm trying. For 2 years I'm trying. 2 yildan beri qidiryapti deganlar. O'zbekistonda kelin qidiryapti deganlar 2 yildan beri. Bo'ldi, bugundan e'lon. Yaxshi bo'lsin uyim, joyim. Faqat Anketaki, Anketaki ettilar turganda, sovuq ishdan kelganda ovqatlar issiq turadi xon. Uyim, joyim deydi xon bo'lsa. We have some requirements from Kelin, Kelinka. Kelinka. Kelinka from Uzbekistan. Kelinka, rahmat. Rahmat, sağ bo'linglar. Hurmatli obunachilar, yana bir bor e'tibor uchun rahmat. Mana qisqa bo'lsa-da mana mehmonlarimiz bilan suhbat qurdik. Inshaalloh mana 8-chi kuni xudo xolasa duo qilib turinglar. Hindiston davlatiga borgandan keyin aynan aytib o'tganimizdek, Hindiston davlatining shu meditsinasi hamda madaniyatini ham sizlarga ko'rsatib borishga harakat qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar azizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha hamma-hamaga xayrli qolamiz. Sog' bo'linglar.